So'nggi yillardagi islohotlar aholining quyi qatlamlari hayotida ham sezilarli o'zgarishlar yasayotgani ayni haqiqat. Birgina 2021 yilda prezidentimiz tomonidan hududlar infratuzilmasini yanada yaxshilash maqsadida maktab, maktabgacha ta'lim tashkilotlari qurish, ta'mirlash, suv, yo'l, tabiiy gaz va boshqa ijtimoiy muammolarni hal etishga qaratilgan tashabbusli byudjet dasturi joriy etildi. Aholining turmush sharoitlarini yaxshilash, hududlar infratuzilmasini yangilashga yo'naltirilgan ezgu maqsadlar Chortoq tumanida ham keng quloch yoygan. Tumanda o'tgan 2022 yil birinchi mavsumida 9 ta loyiha uchun 5,368 million so'm mablag' yo'naltirildi. Masalan, tumandagi 5-chi ixtisoslashtirilgan maktab internati 9,937 ming so'm mablag'ni qo'lga kiritdi. Bu bilan ta'lim dargohining moddiy texnik bazasi yaxshilandi, imkoniyatlari oshirildi. 2022 yilda open byudjet loyihasida qatnashib, bizning maktab internatimiz 995 million mablag'ni yutib oldik. Ana shu yutib olingan mablag'ni 340 millionni biz qurilishlarga, ta'mirlash ishlariga sarflagan bo'lsak, qolgan hammasini maktabni moddiy texnika bazasini boyitishga sarfladik. Natijada ta'lim sifatini yaxshilashga yordam berdi. O'quvchilarimiz darsdan keyingi mashg'ulotlarda, darsdan keyingi to'garaklarda ham mana shu texnika vositalaridan foydalanishdi va o'zini kasbiy tayyorgarligi bo'yicha ham qo'shimcha mashg'ulotlarni saytlardan olib tayyorgarlik ishlarini amalga oshirishdi. Bu keyingi paytda ta'lim sifatini ko'tarishga ancha yordam berdi. Chunki hozirgacha 11 sinf bitiruvchilarimizdan 12 nafari IELTS oldi. 91 ta bitiruvchilarimiz 11 sinf bitiruvchilaridan hozirgacha 34 nafari muddatdan oldin oliy o'quv yurtlariga kirishdi. O'qituvchilarimiz o'zini kasbiy mahoratini oshirishda ham, darsdan bo'sh vaqtlarda, darsga tayyorgarlik paytlarida ham o'zlarining kasblariga oid, fanlarga oid ma'lumotlarni internetdan olish orqali elektron kutubxonalardan foydalanish orqali o'zlarini ancha bilimlarini oshirishdi, tajribalarini oshirishdi. Bu ham qo'l keldi. Oldingi sharoitimiz ancha qiyinroq edi, chunki biz 2009 yilda umummilliy dasturga kirgan bo'lsak, o'shanda berilgan kompyuterlarimiz bordi xolos. U kompyuterlarimiz muddatda eskirgan, lekin hozirgi olgan mana shu ochiq byudjetda yutib olgan kompyuterlarimiz oxirgi rusumdagi monobloklar, 15 ta sinf monoblok va 3 ta personalni mana bloklar oldik. Undan tashqari 3D printer oldik. Ularning internet tezligi ham ancha katta va foydalanish ham ancha qulayroq. Mablag' hisobidan maktabda amalga oshirilgan ishlar ta'lim sifatini yanada yaxshilashga xizmat qilgan bo'lsa, natijada o'quvchilarning fanlarni mukammal o'rganishlari, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari ta'minlandi. Bu loyihadan oldin maktabimizda eng asosiy muammo informatika xonasi va internet tezligi bo'lgan. Hozirgi zamonaviy kasblarni egallashda biz ozgina qiyinchilikka uchraganmiz, lekin open byudjetni yutib olganimizdan keyin maktabimizga eng so'nggi rusumdagi kompyuterlar, monobloklar olib kelindi va biz bulardan foydalanib zamonaviy kasblar, ya'ni IT sohalarini o'rganishda foydalanyapmiz va men bu imkoniyatlardan foydalanib xalqaro til sertifikatiga ega bo'ldim. Kelgusida IT sohasida dasturchi bo'lib davlatimizga xizmat qilmoqchiman va bu sohada kompyuterlar va internet tezligi juda kerakli va bu imkoniyatlar bizning maktabimizda mavjud. Bu juda katta imkoniyat bo'ldi. Oldingi darslarimizda qo'limizda bitta noutbuk bilan dars o'tishda qiynalardi. Bolalarimizga ham ko'rish juda ham qiyin edi. Hozir mana 8 ta elektron doskamiz bor. Mana bu elektron doskalarda har bir darsimizni video darslardan foydalangan holda o'tamiz. Baribir bola ko'rgani boshqa, ularda o'sha ta'lim sifatini oshirishga juda ham katta bizga qulayliklar tug'dirdi. Biz bundan juda ham xursandmiz, bolalarimiz ham xursand bundan. Dars sifatlarimiz, dars o'tish sifatlari juda ham o'sdi. Kompyuter komplektini yutib oldik. Bu ham ayniqsa mana IT sohasida shug'ullanayotgan o'quvchilarimizga juda katta imkoniyati bo'ldi. Bundan ham hozir mana keng foydalanib kelishmoqda o'quvchilarimiz. Biz bundan juda xursandmiz. Mana buyilam yana harakat qildik shunga va yana unumli foydalanishga intilib boramiz. Chortoq tumanidagi 53-chi davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida 1000 nafardan ortiq o'quvchilar ta'lim tarbiya oladi. Ta'lim maskanida chet tillarini o'rganishga, zamonaviy axborot kommunikatsiya sohasiga qiziqadigan yoshlar talayini. 2022 yilda maktab jamoasi tashabbusli byudjet loyihasi doirasida 1 milliard so'm mablag'ni qo'lga kiritdi. 2022 yil birinchi mavsumida 1 milliard 100 million so'mlik mablag'ni yutib oldik. Ushbu mablag'ni maktabimiz moddiy texnik bazasini boyitishga sarfladik. Quyosh panellaridan tortib oshxona jihozlarigacha ta'lim sifatlarini oshirish maqsadida dars jarayonlari uchun elektron doskalar, o'zim informatika sohasi bo'lganim uchun yangi kompyuter xonalarini tashkil qildik. Kuchli kompyuterlar bu o'quvchilarni IT ga yana ham qiziqishini
oshirdi hamda qo'shimcha to'garaklarni tashkil qildik. Maktabimizda bundan tashqari zamonaviy to'garaklar tashkil qilingan, robototexnika, mohir qo'llar kabi to'garaklar tashkil qilingan. Mana shu to'garaklar uchun ham mashg'ulotlarimizni yana ham yaxshi o'tkazish maqsadida qo'shimcha turli xil jihozlar xarid qildik. Hozirgi kunda bilamiz, virtual laboratoriya mashg'ulotlari fizika, kimyo fanlarida o'tkaziladi va mana shu jarayonlar uchun qiynalishardi. Hozir elektron doskalardan foydalanib, virtual laboratoriya mashg'ulotlarini o'tkazamiz. Bizning maktabda avvallari bunday sharoitlar bo'lmagan, ya'ni maktabimizda internet tarmog'i kam bo'lgan hamda turli xil kompyuterlar va elektron doskalar mavjud bo'lmagan. Hozirgi kunda kompyuter xonalari ko'paytirildi, yangi kompyuterlar olib kelindi. Bizning xonalar elektron doskalar bilan ta'minlandi. Biz maktabda yaxshi ta'lim tarbiya olib, kelajakda yurtimiz uchun kerakli bo'lgan shaxslar bo'lib yetishmoqchimiz va biz bu orzularimizga doim olg'a intilamiz va biz bu shart-sharoitlardan yaxshi foydalanamiz. Ushbu mablag'lar nafaqat o'quv moddiy texnik bazasini yaxshilashga, balki maktabda energiya tejamkorligi uchun 20 kilovatli quyosh paneli o'rnatilishga ham sabab bo'ldi. 53-chi maktabda 1 milliard 100 million so'm mablag' ajratildi. G'oliblar ichida joriy ta'mirlash ishlari maktablarini, ijtimoiy sohalarni, yo'llarni ta'mirlashga mablag' ajratildi. 2-chi mavsum uchun 5 milliard 796 million so'm mablag' ajratildi. Qo'shimcha manbalar qo'shib hammasi bo'lib 6 g'oliblar ichida ijtimoiy soha, yo'l qurilishlari, bundan tashqari sport maydonchalari qurildi. Fuqarolar tashabbuslari, orzu maqsadlari va muammolarga yechim topish borasidagi harakatlar 3 tumanda ham keng ko'lamda olib borilmoqda. Masalan, 2022 yilda tumanda 1-2 mavsumda jamoatchilik fikri asosida, ya'ni tashabbusli byudjet dasturi doirasida 22 ta mahallada keng ko'lamli qurilish, bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Bu bilan umumta'lim maktablari, shifoxona, zamonaviy tipdagi sport komplekslari qad rostladi. Bir 9-ta maktabimiz o'pim byudjet loyihasida g'olib bo'lishga erishgan. Bulardan aksariyat maktablari joriy ta'mirlash, isitish tizimlari, informatika xonalarini kompyuter jihozlari bilan ta'mirlash, o'qish sifatini yaxshilash maqsadida. Bundan tashqari yana zamonaviy mini stadion qurildi, shu o'pim byudjet loyihasi asosida. Tumanda maktab o'quvchilarining sifatli ovqatlanishiga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Ayniqsa tashabbusli byudjet dasturi doirasida hududdagi ko'plab umumta'lim muassasalarida zamonaviy oshxonalar qad rostladi. Masalan, dastur doirasida 37-chi umumta'lim maktabida 1-chi mavsumning o'zida 9 million so'm mablag' evaziga yangi oshxona qurildi. 2-chi mavsumda yutib olingan mablag'larga kerakli oshxona anjomlari sotib olindi. Tashabbusli byudjet loyihasi dasturi asosida maktabimizda oshxona yo'qligi sababli bolalarni sog'lom ovqatlanishni tashkil etish maqsadida loyiha qo'ydik. Shu loyihadan foydalanib biz, demak, maktabimizga 2022 yilda 1-chi mavsumda yutib oldik. Bundan tashqari kasb o'rgatish yo'nalishi ham yo'lga qo'yish belgilangan. Shu oshxonadan jihozlardan unumli foydalangan holda darsdan so'ng to'g'rak mashg'ulotlarda o'quvchilarni turli xil pazandachilik yo'nalishlari bo'yicha to'g'ri tashkil etilyapti. O'z kasb turlarini o'rganib bormoqdalar. Endilikda o'quvchilar bu yerda ovqatlanish barobarida texnologiya fani mashg'ulotlarini zamonaviy sharoitlarga ega oshxonada olib boradilar. Bundan o'quvchilar ham, o'qituvchilar ham birdek mamnun. Tashabbusli byudjet loyihasining ishlab chiqilishi juda ko'p muammosi bor maktablar uchun juda ham katta imkoniyat bo'ldi. Shu jumladan bizning 37-chi maktabimiz uchun ham bu loyiha juda ham katta imkoniyat yaratib berdi. Chunki biz shu tashabbusli byudjet loyihasi tufayli maktabimizda muammo bo'lib kelayotgan oshxona muammolarini hal qilib oldik. Mana men ham ota-ona, ham o'qituvchi sifatida bugungi maktabimizda yaratilgan shart-sharoitlardan juda ham mamnunman. Chunki farzandlarim maktabda qanday ovqatlanadi, qay tarzda ovqatlanadi, shular meni qiynab, hattoki dars davomida shu narsalarni o'ylab kelardim. Mana bugun shu muammoimiz hal bo'lganini bilan ancha ko'nglim xotirjam, darslarimni davom ettirizaman. Nafaqat meni farzandim, balki mana shu maktabimizda ta'lim olayotgan barcha o'quvchilarning ota-onasi nomidan ham bugungi kunda biz uchun yaratib berilayotgan sharoitlardan, prezidentimizni ta'lim sohasiga ajratayotgan e'tiborlardan juda ham mamnunman. Buning uchun yaratilgan sharoitlardan unumli foydalangan maqsadda biz ham kelajak avlodga yaxshi ta'lim tarbiya berishga harakat qilamiz.
Uch tumanining Navoiy mahallasidagi 26-umumta'lim maktabida 1800 nafardan ortiq o'quvchilar ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Maktab tashabbusli byudjet dasturi doirasida tamomila yangicha ko'rinish kasb etdi. O'tgan yili 2 marotaba g'olib bo'lib, moddiy texnik bazasi yaxshilandi. 1-mavsumda 986 million so'm mablag' yutib, zamonaviy isitish tizimi qurilgan bo'lsa, 2-mavsumdagi 600 million so'm mablag' evaziga usti yopiq sun'iy futbol maydonchasi qurildi. O'quvchilarni millionlar o'yini futbol bilan shug'ullanishlari uchun yetarli sharoit yaratildi. Bundan tashqari 2023 yilda ham 1 milliard so'm mablag' yutib olgan bo'lib, buning uchun ta'lim sifatini yanada yaxshilash maqsadida so'nggi kompyuter jamlanmalari, mebel jihozlari, elektron doska, ovozli video kuzatuv apparatlari olinishi rejalashtirilgan. Bizning maktabimiz ham tashabbusli byudjet loyihasida 3 marotaba g'oliblikni qo'lga kiritdi. Jumladan, mana birinchi bo'lib maktabimizda isitish tarmoqlari yaxshilandi. Bu narsa bizning farzandlarimizni, o'quvchi yoshlarimizni issiq xonalarda, sovuq kunlarda sovqatmasdan yaxshi ta'lim olishlari uchun sharoit yaratib bergan bo'lsa, ikkinchi marotaba yutuqqa erishganimizda bizning aziz bolajonlarimiz uchun yam yashil sport maydoni yaratib berildi. Bu narsa ham bizga juda keng imkoniyatlar, yoshlarni sport bilan shug'ullanishlari uchun, ularni ma'naviy, jismoniy baquvvat, sog'lom bo'lishlari uchun ajoyib imkoniyat yaratib berdi. Mana yaqinda 3-chi marotaba bo'lgan g'olibligimizda bizni o'quvchilar uchun aynan kerakli bo'lgan narsa smart doskalarni yutganimiz va ularni bizni sifatli ta'limimiz uchun kelajakda ijobiy xizmat qilishini eshitib quvonib ketyapman. Aynan men shaxsan o'zim bir necha yillar davomida shu kasbim faoliyati davomida o'zim orzu qilgan imkoniyatlarni shu tashabbusli byudjet loyihasi orqali ko'rib quvonib turibman. Va bu narsa uchun davlatimizda yaratilayotgan imkoniyatlarga va ularning boshida turgan rahbarlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. 2023 yilda viloyatimizdagi mavjud 791 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida tashabbuskor fuqarolar tomonidan o'zlarini qiynab kelayotgan muammolarni hal qilish bo'yicha jami 3605 ta takliflar ochiq byudjet axborot portaliga kiritilgan. Shuni alohida qayd etish joiz, ovoz berish jarayonlarida fuqarolarimiz juda ham faol ishtirok etgan holda joriy yilda o'tkazilgan tashabbusli byudjet jarayonlarida jami 1 milliard 519 467 ta o'zlarini qiynab kelgan turli takliflar uchun ovoz berishda ishtirok etishdi. 2023 yilda tashabbusli byudjet jarayonining 1-mavsumida jami dastlabki qiymati 115.4 milliard so'mlik 154 ta takliflar g'olib deb topildi. Jumladan umumta'lim maktablari va boshqa ta'lim muassasalarini ta'mirlash va moddiy texnik bazasini rivojlantirish chora-tadbirlari bilan bog'liq 75.4 milliard so'mlik 98 ta, sog'liqni saqlash muassasalarini ta'mirlash va moddiy texnik bazasini rivojlantirish bilan bog'liq 12.3 milliard so'mlik 19 ta, maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ta'mirlash va moddiy texnik bazasini rivojlantirish bilan bog'liq 7.1 milliard so'mlik 16 ta taklif, ichki yo'llarni ta'mirlash va asfaltlash bilan bog'liq 8.2 milliard so'mlik 8 ta loyiha, oliy o'quv yurtlarini ta'mirlash va moddiy texnik bazasini rivojlantirish uchun 3 milliard so'mlik 4 ta sport muassasalarini ta'mirlash va moddiy texnik bazasi uchun 3.2 milliard so'mlik 3 ta ko'cha chiroqlarini ta'mirlash hamda yoritish tizimini yaxshilash bilan bog'liq 2.3 milliard so'mlik 2 ta, qonun hujjatlari bilan belgilangan mezonlarga muvofiq boshqa tadbirlar bilan bog'liq 3.5 milliard so'mlik 4 ta takliflar ham g'olib deb topilgan. Shuningdek, yuqoridagi raqamlardan tashqari, maktabgacha ta'lim, umumta'lim maktablari va tibbiyot muassasalari va boshqa ta'lim dargohlarida quyosh paneli o'rnatish bilan bog'liq 100 ta takliflar uchun 67.7 milliard so'm mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan.